35-savol. Quyidagi reaksiya tenglamasida n teng 3 bo'lsa, qaytaruvchi yo'qotgan elektronlar sonini toping debdi. Demak, n 3 desa, mana bu alkanlar yonish reaksiyasi. Alkanga n ga 3 qo'ysa, propan bo'ladi. Propan C3 H8 bo'ladi. Plus kislorodda yondirilsa, bu reaksiyada kelib chiqadi karbonat angidrid va suv kelib chiqadi. Xo'sh. Endi shunda qaytaruvchini yo'qotgan elektronlar sonini toping debdi. Bu yerda tenglashtirib olaylik. Birinchi uglerodlar 3 ta bo'lgani uchun karbonatga 3 qo'yiladi. Vodorодlar 8 ta bo'lgani uchun suvga 4 koeffitsient qo'ysa, Hlar 8 ta bo'ladi. Kislorodlar 6 ga 4 10, kislorodga 5 koeffitsient qo'yiladi. Endi bu yerda osonroq ishlash usuli, bu yerda yonish reaksiyalarida o'zi har doim kislorod oksidlovchi bo'ladi. Qaytaruvchini bergan elektroni mana bu kislorod, ya'ni oksidlovchini olgan elektroniga teng bo'ladi. Kislorod yonish reaksiyalarida kislorod molekulasi 0 darajadan, bu tarafdagi kislorodlar -2 bo'ladi. Suvda ham, karbonatda ham. Kislorod -2 darajaga o'zgaradi. 0 dan -2 ga o'zgarishda 2 ta elektron oladi. Molekulada 2 ta kislorod bor. 2 ta kislorod esa 4 ta elektron oladi. Ya'ni qo'shib oladi. Demak, 1 mol kislorod molekulasi 4 elektronni qabul qilsa, qo'shib olsa, oksidlovchi. Bu yerda koeffitsiyentda 5 mol kislorod bor, ya'ni 5 mol kislorod molekulasi nechta elektronni qabul qiladi desa, 20 ta elektron qabul qiladi. Demak, bu yerda kislorod 20 ta elektron qabul qilgan bo'lsa, oksidlovchi. Demak, qaytaruvchi 20 ta elektron yo'qotgan bo'ladi, ya'ni berib yuborgan bo'ladi. Javob: qaytaruvchini berib yuborgan elektronlari 20, bu oksidlovchini olgan elektroniga teng bo'ladi. Mana bu 20 ga teng. Demak, to'g'ri javob A javob bo'lar ekan.